Vau, Pinterest ko'rinishini sevuvchilar, qani, tezroq, yaqinroq kelinglar. Bu aynan sizlar uchun shunaqa chiroyli, yumshoq ko'rinishdagi Pinterest ободок larimizni va yonida shunaqa косметичка mizni yuvib yuvib ishlatasizlar, ishoninglar, materiallari shunaqa super. Yuzvaroli, usti обложка li shunaqa Pinterest daftarlar hamma joyda ham yo'q, qizlar, bunaqa chiroylilarini topish qiyin. Undan tashqari, unga komplekt qilib shunaqangi chiroyli Pinterest ruchkalarimiz va yonida o'zini o'chiradigan сердечка li ruchkalarimizdan ham qo'shib berilyapti. Лапка li, hidi shirin o'chirg'ichlarimiz va yoniga штрих лента lar, лапка ko'rinishiga ega bo'lgan shunaqa chiroyli замазка lar. Undan tashqari, печенька ko'rinishiga ega bo'lgan текст выделитель, текст markerlarimizdan ham albatta o'zini chiroyli idishchalarida bor. Va mana bunaqangi chiroyli закладка larimiz o'zini hidlari bilan, salqora нежный hidli bo'ladi. Eng asosiysi, shunaqa chiroyli органайзер ham shu набор ichida bor. Tortmalari va o'zini этажёрка lari bilan birgalikda, qizlar, bunaqangi chiroyli набор larimizni albatta eng chiroyli qizlarimizga nasib qiladi.